Assalomu alaykum Dildor opa. Va alaykum assalom. Hozirgi paytda ayollarimizda dolzarb mavzuga aylangan ozish muammosi bor. Shu ozish muammosini massaj bilan yo'qisa bo'ladimi? Albatta yo'qsa bo'ladi. Birinchi ochirda kundalik rejimimizga, ovqatlanish rejimiga ahamiyat berishimiz kerak. O'sha bilan baravar massaj olib borishimiz kerak. Massaj olishda kursda davomiyligi qancha bo'lishi kerak? Massajni davomiyligi 10 kun bo'ladi. Bir kursimiz 10 kun davom etadi. Yana qanchadir 10 kunlar atrofida prerив qilib turib, yana olinadi. Yana bitta ko'pchilikni qiziqtirgan savolimiz bor. Sizdagi massaj faqat ayollargami yo erkaklarga ham massaj qilinadimi? Yo'q, bizdagi massaj faqat ayollar uchun yosh bolachalarimiz uchun. Massaj davomida har bitta inson, u ayol kishi bo'lsin, erkak kishi bo'lsin, обязательно ovqat ratsioniga qaraymiz. Qo'shimchasiga fitness, sport zallariga chiqsak bo'ladi. Agar sizga ham ozish muammosi muolajasi kerak bo'lsa, siz ham telefon raqamlarimizga yoki darek orqali plus belgisini qoldiring.